Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasini kuzatuvchilari va obunachilari. Mana yozgi issiq kunlariga qaramasdan sizlarga texnikalarimizni obzor qilishda davom etamiz. Bugungi obzorimizda xudo xolisa zo'r yangiliklarimiz bor. Mana bugundan boshlab xudo xolisa bugun chislo nechi matinaki? 2-avgust. 2-avgust. 2-avgustdan boshlab Toshkentdagi ISL tamojnisiga yangi texnikalarimiz kirib kelishni boshladi. Mana hozirgi sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan texnikamiz 7,5 metrli Shakma L3000 shassisiga o'rnatilgan tentovka texnikamiz bo'ladi. Xuddi shunday. Buni obzor qilishda matinaka yordam beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Siz charchamaysiz. Bundan tashqari xudo xolisa 2-3 bittada videoda qilib ketamiz. Tentovka i undan tashqari bartovoy ham kirib keldi. Kirib kelgan. 7,5 metrli bartovoylar ham kirib keldi. Ko'pchilik so'rashyapti, qachon keladi deb. Hozir bitta-bitta bilan obzorni ko'rib chiqamiz endi matinaka. Bitta-bitta tanishtirib bering. Avvalambor assalomu alaykum China Motors kanalini obunachilari hamda kuzatuvchilari. Mana bugun 2-avgust, yangi texnikamiz kirib kelgan. Bu texnikamiz tentovka hisoblanadi. Uzunligi 7,5 metrlik, od kuchi 240 taga teng. Bu texnikamizni ko'pchilik oldindan kutgan. Mana oxir oqibat yetkazib keldik. Matin aka, endi buni iloji boricha qisqaroq qilishga harakat qilamiz. Ortiqcha gapirib o'tirmaymiz. Hammasida kabinasini ko'rsatib o'tirmaymiz. Kabinasi bir xil. Shakma L3000 larda hammasida kabina bir xil bo'ladi. Daje motorlargacha bir xil. Bir xil. Vichay, Euro 5, Euro 5 hammasiga, Shakmanlar hammasiga gaz tushadi. Ha, 100% muammo emas. U o'zimizda hammasida servis center bor. Idealni qilib qo'yib berishadi. Xo'p, bizga qiziq tarafi endi bu tentovkani razmerlari. Bort qismini razmerlarini gapirib bering. Bo'ldi, buni nechta bu razmerlari? Uzunligi 7,5 dedik. Xuddi shunday, uzunligi 7,5, balandligi 2,5 hamda eni 2,5. 2,5 mi? 2,5 ha. Bemalol ikkita paddon ham sig'dirsa bo'ladi. I undan tashqari o'rtoqlar mana yoni ochiladi degan. Yo'llari ochiladi. Ikkita yoni ham mana 1 2 3 uchta joydan yon ochiladi. Narigi tarafda ham xuddi shunaqa. I tepalari ham ochiladi darzi mana. Shunday. Tepalarini ham bunda bemalol ochsanglar bo'ladi. Buni o'zini nimasi bo'ladi? Yopadigan, yopadigan materiali bor. Prezent yoki tent bo'ladi. Bo'ladi material. Hozir men salonda ichida ko'rdim, qopda turgan ekan. Shunday. U zavod tomonidan o'zi berilgan. Demak, ustini yopishga materiallari ham bor. Shunday bor. Qo'shimchasiga mana bunaqa yashiqlar yasattirganmiz. Buni menimcha endi nima qilsa kerak, o'sha agar yechilgan holatda bo'lsa, shuni qo'yib qo'yishga bo'lsa kerak, taxlab solib qo'yishga. Xuddi shunday. Endi bunga mana instrument qo'yilmasa kerak. Shunday, bu prezident turadigan joy. Prezidentni bemalol o'sha yechib, taxlab mashinaga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu joyda qulfiladigan joylari ham bor. Xohlasanglar qulflab qo'ysanglar ham bo'ladi. Xo'p, orqa tomonlari ham ochilar ekan. Qani bitta ko'raylik ichini ham. Oh, mana. Mana. Ichlarini ham ko'rsatib o'ting. Xo'p, matin aka, endi buni narxlariga keladigan bo'lsak, mana bunda ham har doimgidek orqada zadniy kameralar bor, bu degani salonda monitori bor. Zadniyga yurganda bemalol orqani kuzatsa bo'ladi. Shunday. Xo'p, ortiqcha gapirib o'tirmaymiz. O'zi kadrlardan ko'rinib turibdi. Agar biron bir savolligi bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishligi mumkin. Azizaka, endi yana bitta narsa, ko'pchilik aytishi mumkin, baribir buni yana bir marta aytib o'tmasak bo'lmaydi. Bu chakmanimiz har doimgidek usilni varianti kelgan. O'sha qo'shimcha yumshoq balonlar qo'yilgan, orqalariga bemalol pritsep ham taqsangiz bo'ladi. Uni ustiga 40 tonnalik resor, rezinka, hammasi o'sha qanday bo'lsa, xuddi o'shani qolgan. Plus monitorlari, orqa kameralari. Demak, bu hozirgi mana bu chakman furgonlarga o'xshagan, mana bu yerda furgon ham turibdi. Shtorkali variantdagi furgon ham turibdi. Bularda hammasida shassi bir xil. Shassi bir xil. Hammasida shassi usilini variantda. Faqat farq qiladigani 7,5 9 metrligida. 7,5 metrligida mana ko'rib turibsizlar, 240 ot kuchiga ega. Bunisi 9 metrli, 270 ot kuchiga ega. Lekin qolgan hammasida L3000 larda shassisi bir xil. Hammasi usilini
razmerida faqat farq qilish mumkin, qolgan hamma parametrlari deyarli bir xil. Azizga keyin buni yana bitta yangiligi obunachilarimizga aytib o'tishimiz kerak. Bu har bitta kirib kelgan texnikamiz ikkita spalnelik. Voh, mana o'rtoqlar hammaga yengilik. Bundan oldingilar bir spalnelik kirardi. Demak, u ikki spalnelik faqat favlada bo'lardi. Shunday. Hozir demak, chakmallada ham shu ikkinchi spalnelikka o'tdi. Xuddi shunday. Hozir ko'rganinglar o'rtoqlar tentovka ham, shtorka ham, furgon ham hammasi ikki spalnelik. Faqat men bitta bo'y ko'rganim bartovoy bir spalnelik edi. Ha, bartovoy ham, lekin bartovoy bitta bir spalnelik. Endi ketdik bartovoyni ham ko'ramiz. Ko'ringlar. Hurmatli kuzatuvchilar, mana bartovoylar turgan joyga ham yetib keldik. Ko'rib turibsizlar, orqamizda qator bartovoylar terilgan, bunaqasi ketma-ket terilgan, bu yo tarafda ham bor. Xo'p, bunda ham farqli degan joyimizni bitta ko'rishda ot kuchidan farqlab olsak bo'ladi, mana 240 ot kuchi. Bu 7.5 metrli va 270 ot kuchi. Bunisi 9 metrli. Bularni endi gabaritlari, o'lchamlari qanaqa matinaki? Qarang, 240 ot kuchligimiz, uzunligi 7.5 metr, aziz aka. Eni o'sha 2.5, balandligi 80 santimetr bo'ladi. Balandligi 80. 80, ha. Xo'p, bunisida. Bunisida bu 9 metrlik. Eni 2.5, balandligi 80. Ha, demak, ikkalasida ham eni bilan balandligi bir xil. Bir xil. Faqat uzunligida farq qiladi. Farqi bor, ha. O'rtoqlar, mana ko'rib turibsizlar, bemalol bularda ham daj mana yon taraflarini ochib, mana 7 metrligida 3ta joyida ochiladi yoni, 9 metrligida 4ta ekan. Yon tomonini ochib, xohlasanglar yon tomondan karada yuklaysizlar, xohlasanglar orqa tomonini ochib turib, orqadan karada yuklasanglar bo'ladi, xohlasanglar krandan tepada ham yuklasangiz bo'ladi. Xohlasangiz hamma joyini ochib yuklasangiz. Hamma joyini ochib bemalol yuklasanglar bo'ladi. Ko'rdinglar o'rtoqlar, mana texnikalarimiz hammasi sotuvda tayyor turibdi, ayniqsa chakmallar. Hammasi bor. Bor. Hozir skladda, endi hammasini hozir ko'rsatib o'tirmadik. Bartovoy, tentovka, furgon, shtorka 7.5 9 metrli. Hammasi nalichida turibdi. Endi kutib o'tirmishmiydi, to'g'rimi? Yo'q, kutmaydi. Xuddi shunday. Shundoq kelishadi, to'lov qilishadi, olib chiqib ketishadi. Xuddi shunday. Endi bularning narxi, bartovoylarning narxi. Bartovoylarnikini boy etdik. Ha, 41.500 tentovka. 7.5 metrli bartovoyimizning narxi $40,000. Aha. 9 metrligimizning narxi $41,000. $1,000 farq qilar ekan. $1,000 farq qiladi. Mana o'rtoqlar ko'rdinglar, narxlarni ham etdik. Kimga qaysi bir qulay bo'lsa, kimdir misol uchun menga 9 metrligi qulay, ko'proq yuk ortaman desa 9 metrligi, menga 7.5ligi ham bo'ladi deysiz, 7.5ligi. Tushunarli. Bularni endi to'lov usullari haqida aytsin aka. Bulari to'lov usullari 100% bo'ladi baribir ham. Bank orqali o'tkazishadi. Ha, bank orqali ham imkoni bor. Boshlang'ich 36 hamda 40% bilan. 36-40% bu endi banklariga qarab. Banklarga qarab, xuddi shunday. Kimdir 36, kimdir 40. Albatta, endi bu faqat bitta bank orqali bo'ladimi? Yo'q, banklari farqi yo'q. Farqi yo'q. Agar misol uchun mijozlarning o'zini tanish banki bo'ladigan bo'lsa, doimiy birga ishlab keladigan bank bo'lsa, agar kredit chiqarib berishsa, bo'ladi. U bank bilan ham bo'ladi, farqi yo'q. Agar yo'q, men misol uchun tanish bankim yo'q deydigan bo'lsangiz, o'zingiz ham qo'ldan kelgancha yo'l yordam ko'rsatib, yordam berasiz. Albatta. O'rtoqlar, ko'rdinglar, qo'ldan kelgancha obzor qilib berishga harakat qildik. Juda unaqa detallik ichlariga kirib, salonlarni ochib o'tirmadik. Chunki boy aytib o'tganimdek, hammasida salon bir xil. Faqat endi hozir bularda mana bartovoylarda bir spalnelik. Yangi kelgan mana tentovka va shtorka furgonlarda ikki spalnelik, tepasida yana bitta yotog'i bo'ladi. Ularni endi yana to'liq ma'lumotlar uchun pastda raqamlar qoldirilgan. China Motors kompaniyasining aloqa markazi 71-244-77 raqami va undan tashqari Matinakani o'zlarining ham raqamlarini qoldirganmiz. Bemalol aloqaga chiqib, to'liq informatsiya olsanglar bo'ladi. Aziz aka, buni yana bitta narsasini aytib o'taylik. Salon qismida o'zgarish bo'lgan. Xo'p. Rulida iminni oldin oddiy rul bilan kelardi, hozir multimedia tizimini joylashtirishgan. Demak, rulda hozir multirol. Multirol, xuddi shunday. Multimedia tizimini, ya'ni bularning hammasida zadnik kamerasi bor. Xuddi shunday, monitorlar bor. Zadnik kamerasi bor degan, monitori ham bor degan albatta, chunki monitorga uzatib beradi. Monitorda endi
multimediyani bemalol ruldan boshqarsa bo'ladi. Telefonni ulab turib, alo-alo qilib ketsa ham bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Demak, bu ham zo'r yangilik. Qara, o'sha boy aytganingizdek, to'lov masalalarida ham yordam berasiz, kredit masalalarida. Xudo xolasa. Rahmat Matin aka. Azizga sog' bo'ling, salomat bo'ling. O'rtoqlar, tezroq olishga harakat qilib qolamiz, chunki bularni deyarli ko'p qismi kemasdan oldin uje zakaz olib bo'lingan. Bo'lingan, shunda. Kemasdan oldin zakaz olib bo'lingan. Kemasdan turib odamlar uje buyurtma berishgan. Qolganlarga tezroq harakat qilib qolinglar.